Bugün anam ne tug'ilgan kuni ona canım ne tug'ilgan kuni meni dunyoga keltirgan aziz mehribonim ne tug'ilgan kuni oilamizning go'zal mezboni o'g'il qizlarning aromi joni siz uchun sovg'a qilay dunyoni ona jonimni tug'ilgan kuni munisginamni mo'tabarimni mehribonimni tug'ilgan kuni siz uchun sovg'a qilay dunyoni ona jonimni tug'ilgan kuni Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Pastdarg'om tumaniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Ziyoda opamni 55 yoshlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Qolaysa nabirachalar Bibi Sora Selemga ham ajoyib sovg'alarimiz bor. Barcha sovg'alar o'g'illari o'lmas ekan Rossiyadan, qizlari Sitora opam shu yerdan boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonadonlar. Albatta bugun mana shunday joyga qo'shaniga qadam qo'yishda qilishimizning eng asosiy sababchisi bugun kechamizning haqiqiy egasi desak bo'ladi. Ziyoda opam yonida bilan o'tkazgan chorlab qolyapti. Shu yerda bo'lsalar bitta guldiroz qarsaklar bilan birgalikda bir tasvirga chiroyli onajonlarimizga chiroyli guldastalar yarashadi. Bitta guldiras qarsaklardan ajoyib gullarni qabul qilib olasiz. Oyim topib tanzim qiling. Otonggacha alla aytgan onalarga. Chiroyli qo'shiq qilmas qoram. Yes, true, mother, mother, mother.
yaşlar sizge mübarek olsun. Anca oldu ki, kızınızı sizden okumlar, olmasa kimler ki o ingiz müracaat kıldılar ki yakında oylamızın farişte insanı bu. Oylamızın farişte, sarıştası. Bizlerle bir hırmanımız, bizlerle cennet mekanımız, biz için türlerine bir dar otkizgen, biz için türlere alleler etken ana canımızı tevallüt ayırları, doğulgen kulları, yani ana canımızı şükür alay kulları. Elbette ana canımızga en çirali sağlarına taşrim büyüseyiz. Ne bakın ki, ana canımızımız için en yaşlı Kur'an umarlarına bahşi değildiler. Türlerde biz için bir dar otkizdiler. Kahladım ki, ona canımız uzak umar kalsınlar. Her dayım sağ ol salamat kalsınlar. Hiç kaçan hayatta dert kalmasınlar. Kesel kalmasınlar. Ne bakın ki, bizlerden bu evi yetkizemizdir. Bizlerden bana şu derece gökkenemizdir. Neyle kıyınçiliklerini kurmadılar. Neyle başaklıklarını çekmadılar. Elbette kahladım ki, ona canımızda kalbimizdeki, yüreğimizdeki tur kadar der ishalarımızı yetkizip koysakız. Ne bakın ki, uzlarga hiç aytilmagan gaplarimiz bor. Shu jumladan biror martaki onajon sizni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman deb hech aytolmaganman. Onajon hamma-hammasi uchun sizga katta rahmat deb aytolmaganman. Onajonimizga, mehribonimizga, qalbimizdagi, yuragimizdagi to'rt-qator til izhorlarimizni albatta yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganda, agar maylasangiz masjid shohib yetkazib qo'yaman. Mehribon qizingiz Sitora opamlar olislardan o'rnasa kelmoqlarda qabul qilib olasiz albatta. Qurbon to'la kunim bor ona. Dardlashgan tunim bor ona. Mehribonim bu dunyolarda sizdan ulug' kimim bor yana? Sabrimni ko'p sinaydi kimlar? Oqibatni bilmaydi kimlar? Do'sting maydi, tunaydi kimlar? Sizdan ulug' kim bor ona? G'am bo'lsalar engalda boshim. To'lib ketsa dilda bandoshim, sirdoshim siz yolg'iz sirdoshim. Sizdan ulug' kim bor ona? G'urbatlarim jonimga tashna. Hasratlarim qonimga tashna. Bir siz axir dardimga oshna. Sizdan ulug' kimim bor ona? Jannatimsiz, to'rt tomonimsiz, soniyamsiz, har lahza onimsiz. Jonim ichida tanho jonimsiz. Sizdan ulug' kimim bor ona? Deya mana shu joyga bo'lasiz sizlarni fazilat nomidan qabul qilib olasiz marta. Guldira asxatlaridan birgalikda yana bir bor tavallud tayyorda tug'ilgan kunlar ajoyib bayramlar muborak bo'lsin. Qolaversa hali bu hammasi emas. Nabirlaringiz Bibi Sora bilan selam jo'nar qanday? Bibi Soraga, selam jonga ajoyib bo'lgan sovg'alarimiz bor. Qani? Bibi Sora keling, yaqinroq kelib oling. Aynan Bibi Sora uchun, selam jon uchun atalgan sovg'alarimiz bor. Albatta mehmonlarning guldur asxatlaridan sara sotda topshirib qo'yamiz. Yuragimda madan yaxshiyam sarpar qizalog'im kelinli g'anog'im siz shirin qimorim dilim sanga xumor yaxshiyam sarpar Rahmat, albatta hali bu hammasi emas, nimaga kez yodona tug'ilgan kunda joy bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni o'chirmasak, yaxshi tilaklaringiz bunyodidan qilmasak, tug'ilgan kunda nimadir kamday, nimadir yetmaganday bo'lib qolishi sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlar keltirganmiz. Albatta, onajon endi yaxshi tilaklar ezgu niyatlar qilasiz, xudo xohlasa kelgusi yil mana shu dardgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi degan umiddaman. Hozir mehmonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz, marhamat. Mikrofonni sizga bersam, o'zlari olislarda bo'la turib, o'lmasa kamlangan ikkovingiz onajonimizdan, qaynonamizdan xursand qilamiz deb bo'lingan, qolaversa shu yerda yildim yugurib xizmatingizda bo'lib yurgan mehribon qizingizga, Sitora opalarga o'ylaymanki, sizda ikkovimiz yaxshi tilaklar bo'lsa, bajonidil onajon sizdan eshitadik, marhamat. Birinchi
manzara bilan gapirgan yaratgan. Bizot bilan faringa. Hozir. Sitaro. Mal yaxshi bo'lsa yaxshi joylardan kelinglar. Yaralarni hammasi sog' salomat. Bilmasa yo'lga katta rahmat arkadaşlar, çok sağ olun, selamat bulayım. Patentli şimdi çıroyli bayram aralarında ona can maydinseniz çıroyli tarana bilen devam ettirelim. Zero bayram bayramlar olsun. Merhaba cürek dörtü parladı. Bence bence ona canlarımızı davran merkezine çarlak bulamaz. Geldeki nobanda çıroyli tarana gidelimiz. Merhaba. Ya Rabbi, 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 ya Rabbi,
tug'ilgan kunlari, tug'ilib topgan kunlari muborak bo'lib, mana shu yoshlarni bir nechasini 5ta 10ta deb ko'rishini Allohdan so'rab qolaman. Onajon, bu galgi yurak suvimni senga bag'ishladim, senga onajon. Nayinki suvimni, balki o'zimni senga bag'ishladim, senga onajon. Ajabotgan davr ayg'ir hamma qavmlarimizga, hamma hammamiz mana shu singlimni yana bir bor muborak bor etamiz. Yuzlari hamisha tabassummen kulib, mana shu oy chehrasi hamisha tabassum bilan yurib, mana shu o'g'il qizlarini rohatini ko'rib, hojivonlar bo'lish qatorini ochib ketishdi. Mana shu tegirgin yo'qodimlar sizlarga ham hammalaringiz sog'ligingizda xizmatlaringiz hamisha bardavom bo'lishini sizlardan so'rab qolaman. Har kimning ham yuzlariga oq tushsin, yuzlariga ajin tushsin, goh tushsin. Oradan mana shu yuzlar o'tib, qo'liga bir asal tayoq tushsin. Rahmat, olqishlar qo'yamiz. Rahmat. Rahmat anajon, yaxshi tilaklaringiz, yaxshi tilaklaringiz har doim o'zingizga ham hamroh bo'lib bo'lsa, albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarni chiroyli fotosessiya bilan davom ettiramiz. Marhamat, hammamiz yaqinroq til bo'libdi, esdalik uchun sizlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, qolaversa tarix sahifalariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, yangi navbat fotosessiya. Barcha yig'ilgan mehmonlarga albatta oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat barchaga.